Хуб, ассалому алайкум дӯсто ва ҳамватано, бародарои муҳтараму гиромӣ. Умедворам, ҳама каса хубу сиҳату саломату сарбаланду хонаобод ҳам бошед. Дӯстои азизам, бозам ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ном ҳукумат маҷбур мекунад, ки ҳар соат, ҳар лаҳза, ҳар минут нагӯем, ки мо чӣ кор кунем, эфир бироем. Хел ки ваъда дода будум дар шумо, яъне ки ҳар ҳолатое ки мешава, ман чӣ кор мекунам, эфир мебурам. Имрӯза гӯем, ки ман якчанд савол ба ҳукумат дорам ва ман ӯ акса баъд дар навор дар инҷа дар чиш мемонам, яъне главный экранда акса мемонам. Савол дар ҳамон ҳукуматдоро ва амниятиё меравад. Даъватнома додани хоҳарчаи ман ба кадом асос буд? Ман мехоҳам ҳамира аз Рамазон Раҳимзода ё ки аз раиси ШКДи вилояти Суғд, бигем раҳбараш, ва аз ин инсонҳо мехоҳам ҳамира аснодша пурсам, далелша, яъне ки пеш аз даъватнома равон кардан ман сурати даъватномаро мемонам ва дар Фейсбук ман мемонам ҳамаша, ки мисол гирем, ба кадом аснод шумо як духтара даъватнома додистед, ки барои ҳозир нашидан, яъне ки чораҳои маҷбурӣ андешида мешавад. Пеш аз аввал дар ӯ инсон ҳозир шавад, дар ӯ хаттон бояд навишта бошад, яъне ба кадом асос ва шумо ӯро дар ШКД, яъне вилояти Суғд, дар Чкаловск даъват доред. Салом, дӯстои азизам, ҳамватанои гиромӣ, ва боз бигем, ки бо шумо дар эфир як муддат ҳам боша бародари шумо, дӯсти шумо Акмал Астанаев. Чаро ман боз ба эфир биромадам? Сабаб ки ин саҳар дар хонаи мо, яъне ки хоҳарчаи манда, сабабе ки домком ва шабам гуфта будам, домком ва ғайраҳо, участковой, дигари инсонҳо хонаи мо последний як чанд рӯз аст ҳамларо сар кардагӣ ҳастанд. Намедонам, хиёл мекунам мара метарсонанд ба ин кор, чӣ мақсад дорам, ӯра чо медонам. Ва дар любой омадагиш дерзкий ҷавоб додагӣ, яъне чӣ мегӯӣ? Бале, акам аст, чӣ мегӯӣ, чӣ кор дорӣ? Дар корта ина номерош, биё гап за худат. Бите номерот, ама битам телефонат кунам. Яъне ки ҳамин хел ҷавоб додагӣ аст. Ва имрӯз и саҳар барои ӯ аз бигем ки ШКДи, яъне корҳои дохилӣ, амнияти Эмомалӣ Раҳмон, ки дар шаҳри Чкаловск буда, вилояти Суғд, ба хоҳарчаи мара даъватнома омадааст, ки яъне ки фалон числа шумо ҳозир. Ман ӯра публиковать мекунам, ки ҳозир шавем. Муҳтарам Рамазон Раҳимзода, муҳтарам Саидбугин Ятим, бигем, ман аз шумо савол дорам. Ва муҳтарам ҳамон раҳбари ШКДи вилояти Суғд, ва ин чизое нест, ки беҷавоб боша, инра фуромӯш накунед. Агар ки шумо ози обосновать накунед, ӯ рӯз дигар шумода фоида намекунад, ки дод бугӯй, вой бугӯй, маҷбуркард бугӯй. Бале, ман садтаҳо видео дорам, оне ки шумо хонаҳои мо омадем, шаб омадагӣ ҳастед ва ҳама ин навор ҳаст дар ман. Не ки ҳамон хай ман мегуфтам, хай ҳам як коргар аст, хай барои ҳамон документча пур кардан оина рафтем, гуфтан хай меоянд ҳамунҷа, як пурсиш мекунанд, мераванд. Бигем, то ҳамин рӯза ҳамин бигем рафтори шуморо ман бигем ҳамчи як мегуфтам, хай майли ӯам аки хай барои наму боло да отчёт пур кардан хай ӯ рафтем, гуфта як мераванд ҳамунҷа, яъне ки ягамта қабул мекардам. Не ки аммо ва раҳмати акай мара чандборо бурда латукуб кардани шумо ҳам дар ӯ дохилҳо, хай мегуфтам, бача ҳичи намекунад, ин мардакай файрод кард. Не ки имрӯз бигем ки зан и хоҳар, модар и номус аст. Ман то ҳамин рӯз кӯшиш мекардам, ки дар Зан, модар, хоҳари шумо бигем, яъне ки тарбияи ман ҳамин буд, ки бояд ман шумода зану хоҳаротонда чақа нашам, яъне нарасам, мумкин нест, ин чиз нодуруст аст. Сиёсат чизе аст, ки майдони мардӣ талаб мекунад, гуфта ман чақа намешидам. Аммо шумо имрӯз ки карда истоден, ин границара биромад. Фуромӯш накунед, ки границара биромада истодааст. Ва сардори шекедае, ки вилояти Суғди, шаҳри Бӯстони ҳозираи Чкалский пештара, агар шумо обосновать карда натонед, яъне ҷавоб гуфта натонед дар ин ҳадда ҳаракатотон, шояд рӯзеш мешавад, ки ҳолтон безеб мешавад. Инам ба инобат гирифта гуфти Эмомалӣ Раҳмон, раҳбаротон ҳар як қадамотона ба инобат гирифта монед. Шумо фикр накунед, ки намеравад. Ман гуфтам, меравад. Ба ман занг зад, ман суҳбат кардам, гуфтам, бира, бира биши, чӣ мегӯяд, даъват кардааст. Леки аммо аввалин чизе, ки сабаби даъват карданша ту бояд пурсон кунӣ дар ҷо, ба кадом асос маро даъват кардӣ, сабаб чи аст. Албатта, ки шумо ҳамаи и даъвати кардагитон ҷавоб дода, протоколи маъмуритона пир карда, ба кадом асосира даъват карда будем, ва копияира дар дасти, бигем, хоҳарчаи ман метиҳем, ва копияи ӯам опубликовать мешавад, ки шумо барои чӣ даъват карда будем. Яъне ин ягон ҷои тарс надорад, пеши шумо рафтанам ҷои тарс надорад. Ва бигем, ки охирон варианте, ки шумо имрӯз кор ба даъвати зано задагиен, аки шумо аз ин тараф мехоҳен мара биҷиқе, не, ин тарафам намеҷиқем, ин тарафам наметонен, иам ошибка аст. Ягон намуд аз ин, аз он тарафҳо ҳилое, ки шумо карда истодем, ин намегзарад. Амо ва ман як камтарак сухан ба ҳамзабонои худам, миллати худам гуфтанӣ ҳастам ба забони худам. Иншоалло, умедворам, ки баъд аз ин ягон ҳамватанои манам, бигем, ки чӣ мешавам, бедор мешавам, камтаракак ҳушёртар шиданшон мумкин ҳаст, ҳеҷ гап надорад. Хоб, яна bir марта салом алейкум. Иш ай сиёсат берунай, бародаро. Ман чисто обращение дар чизои худам дорам, халқо. Яна bir марта салом алейкум ҳама қалиқлар, o'zim qaliqlarim, bo'talarim, o'zim. Hammalaring yaxshi, sog' salomat bo'ling. Va agar ko'rsak, o'zimizni ham ko'p xalqlari, ya'niki mana shu ojdahorni girdini olib, mana shu ojdahorni katta qilib, bugun mana shu men xalqni boshiga balo qilib qo'ygan, bunga sahm o'tkazgan ham sizlar, ya'niki yordam bergan. Endi bir tabirta nomlaringni olmayman, bir tabirta nomlaringni olmayman, chunki hammalaring taniyman, hammalaring bilaman. Nima ishlarga ishlaganlaringni ham bilaman, nima ishlar qilganlaringni ham bilaman. Va bugunga davr o'shani yoniga turib, o'shani qo'riqlab kelayotganlaringni ham, hammalaringni, kimlasizlar, hammalaring bilaman, qardansizlar. Chunki Tojikistonga xalq uning ko'p ibad emaski, bir davlat emaski adashtirsan. Ya'niki hamma vaqtki bir joyga toqa bo'ling, albatta u ko'rinadi, ya'niki ko'zga ko'rinib turadigan narsa. Chunki biz o'zimiz o'sha обществодан deylik, alohida turamiz, ko'rinib turadigan narsamiz. Va ko'p xizmat qilingan sizlar bilan ham yoniga turib qarasam, ko'p bo'lib kelingan. Hammalaring o'zimni xeshlarim ham. Endi xalq xalqqa begona bo'lmaydi, hammalaring xeshsizlar. Lekin mana bugun kelib turgan narsa bu men o'ylashimcha meniki emas, bir menga daxolati yo'q. Bu har bir qalliqning nomusi, har bir qalliqning nomusiki, bugun qalliqning qizini, hali erga tegmagan yosh qizni bir hukumat yoki bir отдел Ki o'sha отдел larga o'zlaring ham ishlab yurgansizlar, o'zlaring ham o'shargasizlar. Bu sizlarning nomusi bo'ladi. Agar o'zlaringni shunday qalliq deb hisoblasanglar, bu sizlarning nomusi bo'ladi. Va sababi nimada chaqirganini hech kim bilmaydi. Ya'ni nima asnoddan chaqiryapti. Asnod sabab shuki, men ya'ni siyosatgaman va Emomali'ni, ya'ni sizlar yaxshi ko'radigan, ba'zilaring yaxshi ko'radigan prezidentni oppozitsiyasiga turaman, shuni xatoliklarini aytaman. Shu uchun ham bugun mana shu qalliqni nomusidan o'ynayotgan mana shu holatlar bo'ldi. Agarki sizlar o'zlaring qalliq desanglar, "Ho, biz qalliqmiz, bizni nomusi bu narsa. Biz himoya qilamiz, ya'ni biz zashtasiga turamiz qallig'imizni" desanglar, qo'riqlaymiz qallig'imni nomusini desanglar, agar qolgan bo'lsa o'sha nomus. Aytyapman-ku, agar qolgan bo'lsa, yo'q, qolgan bo'lmasa hech kim sizlardan xafa emas. Hech kim sizlarga biron gram xafachilik ham qilmaydi va norozichilik ham qilmaydi. Lekin agar qolgan bo'lsa, o'sha ishlaydigan odamlar, o'sha ishlaydigan odamlar. Emomali aytgan, buni lampaslaring borlar, hammalaring taniyman. Kimsizlar, kimni o'g'lisizlar, bobolaring kimni, bobo kalonlaring kimni, qaysisizlar, qalliqni qaysi shoxasidansizlar, sonqilsizlar, alifsizlar, chappasizlar, hammalaringni yaxshi taniyman, hammalaringni. To Xudo rahmati o'tib ketgan bobolaring, momalaringga davr taniymanki, sen kimni nevarasisan, kimni balasisan, hammalaringni taniyman. Va bu narsa meni nazarimdan ham uzoqqa qolmagan. Hamma vaqt men qarab kelganman. Chunki men siyosatganman, men bilishim kerakki, kim bu diyorlarga, kimni balasidir. Bugun o'zlaring katta qilgan, o'zlaring asrab kelgan mana shu ojdohor ki o'zlaring nomuslaringga kelib tegayotgan narsa. Agarki bugun sizlar tek tursanglar, shu narsaga ko'z yumsanglar, agar o'zlaring qalliq ham demasanglar bo'ladi. Ki shu dunyoga bir qalliq qolgan ekan, bu men ekanman deb yozsam ham xato qilmayman. Bo'ladiki, shu o'zlaring pasportlaringni o'tkazyapsizlar-ku hozir. Anchalaring o'tkazib olgansizlar-ku, ishlayman, nara bera ishga kiramiz, to'y o'zimizda agar Xudo rahmati bobom aytgan bosh birtimizga yozmasak, bunog'ini yozmasak biz ishlolmaymiz degan, o'sha o'tkazganlaring to'g'ri keladi sizlarga. Bilaman, ba'zan bir xil holatlar bo'ladi. Odamlar o'tadiki, o'sha joyga bo'lishi kerak. Men bu narsalarni tushunaman. Neki agarki sizlar o'sha o'tkazganlaring rost bo'lgan bo'lsa, agar o'sha rosticha qolib ketavergan. Menimcha o'zlaring boshqa qalliq ham demagan buni joyga. Bu to'g'ri tushsa kerak. Shu dunyodagi oxiron qalliq o'zimman deb yozib qo'yaman. Shu bir dona qolgan ekan dunyoga qalliq, bu men ekanman deb yozaman. Va na eshoni pir. Eshoni piriki bir umr qalliqlarni yeding. Bir umr yeding. Molidan tortib turib, qo'yidan tortib turib, otidan, eshagidan tortib turib. Va mana shu qalliqlar sen uchun g'ulom bo'ldi. Bir umr avlodlaringga g'ulom bo'lib kelgan mana shu qalliqlar edi. Bugun seni gaping mana shu qalliqlarga o'zi to'g'ri keladigan yoki o'sha gapiradigan vaqting kelgan. Ya'ni shuchenga davr seni hurmat qilib kelganmiz va senga gapirgan yo'q, bir og'iz ham gapirmadik. Ha, xo'p dedik. To borib o'g'lingacha supurdik. Qalliqlarni qizlari borib ovqatlaringni qildi, hovlilaringni supurib berdi, hammasini qilib berdi senga. Chunki seni eshoni pir deb qabul qildilar qalliqni. Va shuchenga davr to hozirga davr qo'l ustiga ko'tarib yurdi. Bir joyga ishlamading. Bir ketman yerga urmasdan tonna-tonna bug'doylaringni qalliqlar yeringni haydab, bug'doyingni sepib, o'rib, un qilib olib kelib, xamir qilib xotinlari bishirib dasturxonga qo'ydi, faqat yeding. Mana shu bugun kelgan narsaga agar mana shu bo'layotgan narsaga men ham shu chenga davr har bir bo'layotgan ishni hay bo'ladi deydi. Meni bu davlatdorchilik, ularga ham bir qog'oz kerak, bir to'ldirishlari kerak. Yo'q, bir ikkita devonalar, shuni ahmoq insonlar bor ekan, hay kelyaptilar, yozadilar, ketadilar deb men bu narsani qabul qilmaydim. Lekin bugun bo'layotgan narsa Bu granitsadan o'tib ketgan narsa, ya'ni bu insongarchilikdan уже chiqqan narsa. Bilmayman endi bu tomoni sizlarni qo'liga qalliqlari. Agarki tek tursanga, biron joyga aytmang men qalliqman deb, chunki men uyotaman. Men qalliqni bir benomus millat deb qabul qilgan emasman. Men qalliqni bir benang deb o'ylagan yo'qman shu chenga davr. Shu chenga davr hamma ishni qilaydim, hammani qilib keldim. Ya'ni men bilaydimki, meni qallig'im bunug'un holatlarga kelib tek turmaydigan qalliqlar. Agarki sizlar bugun tek tursanglar, qalliq demang, o'zlaringni arzon tushadi. Ya'ni eng arzoni shuki, qalliq demanglar boshqa. Ya'ni shu narsani boshqa biron joyga aytmanglar, men qalliqman degan narsani. O'sha pasportlaringga o'tayotsinlar-ku, va o'sha tek turganlaring ham o'tib oling o'sha tomonga qarab, chunki bu dunyodan qalliq boyat bonomus o'tib ketish kerak. Shu dunyodan yo'q bo'lsa ham qalliqning nomi, lekin qalliq yerga boshini qo'ymay, tizasidan cho'kmay o'tib ketish kerak. Buni men qalliq deb bilaman. Chunki yani bir tasi menman. Agarki sizlar tek tursanglar, bu dunyodan o'sha hali bir naql ham borku, bir anekdot ham borki, o'sha bir odam bir chol boyat bir millatga o'tkazishlari kerak ekan. U millatga o'tmabdi. O'layotgan paytga o'g'lini aytibdiki, bugun olib kelgin, meni pasport qilib bergin. Nima uchun buni qilasan? Bu o'g'illari ota, qanoq bo'lib bu ishni qilyapsan? Sen 30 yil o'zingni bu millatga o'tkazmading desa, shu dunyodan o'laytog'on bo'lsa aytsin, o'sha millat o'layotibdi, men emas deganda. Shunog'in qiling. Agar shu dunyodan benomus ketayotgan bo'lsang, bir balo qilingki, men aytmayki shu dunyodan qalliq benomus ketdi degan narsani. Chunki men bu narsaga qarab turibman. Eng og'ir narsa men uchun millatimni benomusligi bu narsa. Ochligiga ham chidaysan, to'qligiga ham chidaysan, ana hammasiga chidaysan. Hammasi o'tib ketayotgan. Lekin benomus bo'lgan narsaga bunga chidab bo'lmaydi. Chunki bu o'tib ketmaydi. Bu dog' bo'lib qolaydigan narsa, bu benomus bo'lgan. Agar och o'tsang ham o'tasan, boy o'tsang ham o'tasan, gadoy o'tsang ham o'tasan, hech nima bo'lmaydi. Neki benomus o'tkin agar, bu boshqa, bu dog' hech vaqt sendan o'chmaydi. Hech vaqt seni o'tib ketingdan kelayotgan boshqa bolalaringdan ham bu dog' o'tmaydigan narsa. O'shaning uchun xuddi o'sha Chkalovskini ham o'sha Bo'ston deganni otdellariga ham ishlayotgan buncha sitoralaring bor, qalliqlar. Sizlar ham o'rgan ham ishlayotsinlar. Ya'niki nazardan ketin qolgan yo'qsizlar. Sizlar ham hamma vaqt xudonlarning nazariga turgansizlar. Kimsizlar, kimning o'g'lisizlar va otalaring kim bo'lgan, bobolaring kim bo'lgan. Nega bugun kelib turibsizlar, agar bilmayman berayotgan 4000 so'm, 5000 so'mga agar nomuslaring sotgan bo'lsang, o'sha o'tkazgan, olgan pasportlaringni yaxshi qilding, unog'undan bo'lsa. Ko'p yaxshi bo'ldiki, sizlar mana o'sha pasportni olgansizlar bugun. Undan keyin kelsa, buni Ramazon Rahimzoda, Saymumin Yatim, laqaylar ham buni kam o'tmagan dunyoga. Buni qarab tursanglar tarixlariga. Ya'niki xela bir Ibrohimbek va buni bir insonlar o'tganki, vatan uchun, millati uchun jonini bergan, ya'ni past kelmagan odamlar bu dunyodan o'tib ketgan. Agar ki o'sha shunog'in benomus bo'lsang agar sizlar Saymumin Rahimzoda, Ramazon Rahimzoda, Saymumin Yatim, agar shu darajaga dar voqean ham shu ahvol bo'layotgan bo'lsa, mana shu ahvollaring bo'lsa, o'sha pasport olganlaring to'g'ri, o'sha Wikipediyaga yozganlaring to'g'ri, o'shanga qolib keting. Eng arzon tushaytog'oni bizlar uchun, biz qalliq laqaylar uchun bizga arzon tushaytog'oni ana o'sha o'tib olganlaring. Chunki undan boshqasi bizga salgina qimmatroq tushadi. Chunki biz nomusni sotishni xohlamaymiz. Asli laqay, asli qalliq nomus sotmagan, tiz cho'kmagan va 100 yillab va mana shu 1000 yillab shu chenga davr bu nomni asrab kelgan, bu millatni saqlab kelgan nomini bu mana shu bizni bobolarimiz va bizni otalarimiz, mana bugun bizmiz. Shuni agar sotmoqchi bo'lsanglar, shu nomni shu o'tib ketganlaring yaxshi, chunki biz aytamizki, yo'q, kechirasizlar, bizga bunaqa odamlar yo'q edi, bular bizniki emas deganimiz to'g'ri keladi menimcha. Mana shunaqa benomuslar bo'lsa, millat ham yo'q bo'ladi. Mana shunaqa benomus bo'lsa millat, mana shunaqa bo'lib yurasan-da shu dunyoga. Yo'q bo'lib ketasan, yurasan emas, yo'q bo'lib ketasan. Ertaga o'zingni balang boshqa bilmaydi kimligini. O'ziga o'zi yuriydi, men buman, men buman deb. Shuning uchun bugun men fikr qilamanki, endi o'sha vaqt yetib keldi. Agarki har bir qalliq o'zini qalliq deb o'ylasa, har bir laqayki o'zini laqay deb o'ylasa, bugun o'sha chegara buzildi, o'sha turgan chegara buzildi. Chunki bular o'sha bizni nomusiga qarab o'tdilar va o'shalarning ichiga bor insonlar ham agarki, ya'ni shunga rozi bo'lib turib, ya'ni og'izlarini yopib, ko'zlarini yumib, o'zlarini ko'r qilib, o'zlarini gung qilib o'sha narigi kabinetiga o'tirsa-yu, mana shunaqa bir benomus agar bizni nomusini, bizni ochavizni, bizni ukalarimizni, bizni ayollarimizni, qizlarimizni agar shunaqa da'vat qilib olib borib turib narigi kabinetga so'raydigan bo'lsa, mana u kabinetga agar benomus o'tirgan bo'lsa, og'zini yopib turib, men fikr qilamanki, boshqa silaydan, ya'niki gapirish boshqa hojati yo'q. Va tek tursang ham bugun silaydan hojat boshqa gapirish yo'q. Ya'niki shu yerga boshqa biz ya'ni granitsani yopamiz. Sizlar o'sha joylaringga qolinga va men o'sha qalliq bo'lib qolaman va men dunyoga qalliq tug'ildim va qalliq o'laman. Bu dunyodagi aytgan alla meni qulog'imga bu qalliq dallasi. Bu dunyoga ichgan sutim bu qalliqni suti edi. Va bu dunyoga 9 oy 9 kun turgan joyim ham bu qalliqni ichi edi. O'shaning uchun men qalliqligimni biron joyga sotgan yo'qman, sotmayman. Va mana shu chenga davr qilib kelgan davom ham, mana shu chenga davr turganim ham va bundan keyiniga ham turaydigan narsam bu meni qalliqligim turdiradi. Shu dunyoga men qalliq keldim va ketishimga ham men qalliq ketishim kerak. Qaniyki insoniki o'zini sotadi, millatini sotadi, o'zini sotadi. Bu inson o'sha Suraya kimni ana Malika Qalandarovaning o'g'lidan. Bu dunyoga o'g'il tug'iladi, operatsiya qilib qiz bo'lib, bu dunyodan qiz o'tib ketadi. Kim o'ldi desa bir qiz o'ldi deydi. Xolos. Mana shu biron boshqa farqiyat men bu narsaga ko'rmayman. Bu dunyoga qalliq tug'ilib turib benomus bo'lib o'lib ketgan o'sha Malika Qalandarovaning o'g'li. Bu dunyoga bacha tug'ildi, nega o'zi bugun alishtirib qiz o'lib ketadi. Sizlar ham bu dunyoga qalliq tug'ilib boshqa narsa o'lib ketasizlar. Mana shuncha narsa qoladi. Bu edi sizlar uchun. Endi bilmayman endi men qalliqlarim boshqa tek tursanglar, ana tavakkallaring Xudoga va hech vaqt o'ylamangki men qalliq, ya'niki men nakaleni o'tiraman. Bu narsa bo'lmaydigan narsa. Chunki men qalliqni chapasidanman. Na alifi, na So'nqul, na boshqasi. Chunki men qalliqni chapasidanman. Va qaysiki qalliqni chapasidan bo'lsa, u odam значит qoniga agar bo'lsa, agar qoni aralashib ketgan bo'lmasa, men bu gapimdan ya'ni So'nqul, alif, boshqasini biron boshqa narsa demoqchi emasman. Lekin chapasini o'zlaring bilasizlar, qanog'ini qalliqni chapasi. Qalliq chapasi tutganini tutadi, qilganini qiladi. Ya'ni men tutganimni tutganman, qilganimni qilaman. Bu narsani faqat mendan Bu dunyodan ajrataydigan bu o'lim. O'limdan bo'lak boshqa biror narsa ajratolmaydi. Ya'niki shunaqa inson. Xalqlarim salomat bo'ling. Xudo umrlaringni uzoq qilsin. Ana bo'ling-da shu dunyoga bo'ling. Shu kam ham bo'lsang, bo'ling, ko'p ham bo'lsang, bo'ling. Ana. Nima dey? Agarki shunga tek tursang, sizlar chiqmasang, gapirmasang, umuman to'g'ri kelmasang, sababini so'ramasang, va bir ko'tilib chakki mana shunday qilib chaqirayotgan, bugun tronga davr oyog'iga patinkasi yo'q, bugun kelib menga milisa bo'lib, mayor bo'lib, polkovnik bo'lib, kapitan bo'lib turib chaqirayotgan narsalarga agar sizlar tek tursang va o'sharga ishlayotganlaring va undan keyin dashga turganlaring, Rossiyaga turganlaring ertaga mana shu kallalarni kesyapti, mana shunog'im bo'lib yuraverasizlar. Mana u yerda kallalaringni kesadilar, bu yerda sizlarni bilmayman, nomuslaringga benomus qilib qo'yadilar, nara ko'tlaringni luchchaq qiladilar. Mana shu yuraysizlar benomus bo'lib kulib, ha ha deb ko'chalarga yuraysizlar. Mana shu shuncha ish qo'llaringdan keladi. Bundan ziyod boshqa biror narsa kelmaydi. Men umidvormanki, meni qalliqlarim tek turmaydi agar qalliq bo'layotgan bo'lsa. Va shu chenga davr yog' bo'layotganingning sababi ham tek turganing edi. Ya'ni og'zingni yopib turib, ha bo'ladi, ha yaxshi bo'ladi, ha. Asos yog' bo'layotganing o'zing millatingni alishtirib turib, 2 so'm pul uchun 800 ming, 7 ming so'm pul olaman. Ana bir ikkita degani o'g'irlayman, yana olib kelib pul ishlayman, moshin minaman deb bir moshin uchun yo bilmayman bir 4 so'm uchun millatingni sotgan, nomusingni sotganlaring. Endi men to'g'ri darajaga davr sizlarni hali qabul qilgan yo'q edimki, men aytdim, hay o'sha sistemaga kerak ekan shu narsa. Shu narsa o'shaga kerak ekan. O'shaning uchun o'sha turganlari ham menimcha bir tarafdan yaxshiroq deb o'ylaydim. O'ylaydimki, ha turganlari ham yaxshi deb. Lekin bugun ko'ryaptimanki, yaxshilikdan ham chiqib ketayotgan narsa sizlarni bu yoqda turganlaring o'sha. Va o'sha xittiki o'shani yoniga turgan kecha va kunduz boqib yotgan qalliqlar, buqqadak bo'lib turib boqib yotibsizlar o'sha bir inagda. Hali nimaga angalga ketgan kuchuk deydi-ku. Angalga ketgan kuchukdak girdini olib yotibsizlar. Kuchuk angalga ketsa girdini ko'p erkak kuchuklar olib yotadi-ku. Kecha kunduz turadi. Shu har ko'rsam o'shani arab beri olib yuraysizlar, xiyolim angalga ketgan deb o'ylayman. O'sha angalga ketgan kuchukni ketdan yurgansizlar-ku. Hech bo'lmasa bir tegizdirib olay deb. O'shani yonigasizlar. Men bilmadim endi, qaysizlar aytaman-ku, bu qalliq dunyodan shuni o'ladi, qalliq o'lish kerak. Hech vaqt uni ko'tarib ko'tini bas endi 30 yil angalga ketdi. 30 yildan beri kelib boqib yotibsizlar. Tegizdirgan bo'lsang ham tegizdirgansizlar, tegizdirgan bo'lmasang ham endi boshqa qo'ying, bu tomonni tegizdirmay qo'ying, boshqa narsa tegizdiring endi unga. Va hamma vaqt qargaki agar mana shu mana 2-3 million mana Chechenni mardumi bo'lsa, xalqi bo'lsa, ya'niki shular nomuslariga bir xil vaqt haqiqatan ham insonni havas kelib yashaydi. To'g'risini aytaman. Har bir ko'rsang yoki mana shu Ramzan Qodirovni ham misol anavi bu deb gaplar bo'ladi. Lekin men shuni mardonalik, ya'ni erkaklik tarafidan olib qarayman, nomus tarafidan-da, nomusdan olib qarasang, ya'ni shu nomusni dunyoga ko'tarib yurgani ham aytamanku, och bo'lsang o'tadi dunyo va o'tasan sen. Va to'q bo'lsang ham o'tadi dunyo va o'tasan sen. Seni men. Lekin bu dunyodan agar benomus ketsang, va bu dog'ni hech kim tozala olmaydi. Hech kim biron narsa bu dog'ni tozala olmaydi. Mana shu g'ururni ko'tarib yurgan shu mana shu Ramzan Qodirov va shu Chechenni xalqiga ham haqiqatan ham Xudo rahmati Iso bobo aytgan, haqiqatan ham insonni havas kelib yashayotganda shu narsa. Haqiqatan dunyoga mana shu 2-3 million bo'lsa ham, mana shu 3 million ham bo'lsa, 1 million ham bo'lsa, bu ya'ni soni bir nimasi yo'q, farqi yo'q, soni qanchadir. 10 million ham bo'lsa, mana biz 10 millionmiz, lekin dunyoga eng benomus bo'lib ketgan xalq mana shu biz-bizda endi. Mana shu Moskvaga ham ko'rib turibsizlar. Bir xil vaqt qo'ydi uni so'ymaydilar. Mana shu qo'ydan ham battar so'yib ketyaptilar. O'ldirib turib men birinchi marta ko'rdimki, o'lik ko'tiga cho'p tiqib qo'ygan bo'lsalar. Mana shu ishni ham shu bizda haqqiga qilyapti, biz 10 millionmiz. Mana ular 1 million ham bo'lsa, 3 million ham bo'lsa, haqiqatan ham Iso bobo aytgandek, insonni havasi kelib yashaydigan millat deb agar aytsam ham xato qilmayman. Chunki voqean ham g'ururdan yashaydigan millat shu hozir shu zamonga mana shu millat qolgan ekan. O'shaning uchun xalqlarim, bo'talarim mana shu bugun o'sha g'ururni vaqti kelgan. O'sha nomusni vaqti kelganki, bir inson ham bizga havas qilib yashaydigan vaqt kelgan. Bugun bu meni sen ko'rsatishimiz kerak. Ya'ni xit yani shu angalga ketgan kuchukni yoniga turganlaring ham 30 yildan beri angalga turibdi, girdini boqib yotgan sizlar to'dalab, sizlar ham qalliqlarim, polvonlar, mana bu boshqa-boshqa qudratlarga ishlayotgan polvonlar, qalliqlarim mana bugun o'sha vaqt kelgan. Bugun o'sha nomus kelgan. Agarki bugun shu qalliqning nomusiga agar shuni oyoq tay qilsalar, bu bir qalliqniki emas, bu hamma qalliqning nomusi. Shu bugun sizlar hammalaring o'sha oyoqni tayib bo'linga deb o'ylang o'zlaringni. Shu bugun. Boshqa sizlar yo'qsizlar deb o'ylayvering. Ya'niki sizlarga nomus qolmadi, vijdon qolmadi, boshqa biror narsa qolmadi deb shu narsani o'zlaringga shuni qabul qilib turib, дальше mana shu qilayotgan ishlaringni o'sha angalga ketgan kuchukni boqib yotingga bir guruhang, bir guruhing polvonlar, ayiqdagi bo'lgan qalliqlarim boqib yotingga. Boshqalaring bo'lsa mana shu boshqa adillarga ham boqib yotavergan yaxshi bo'ladi. Sizlar uchun menimcha ko'p yaxshi ish bo'ladi. Bu edi meni qalliqlarimga yo'rayotgan, ya'ni aytayotgan birinchi marta bo'ladi. Men qalliq o'zim qalliqlarimdan, ya'ni qalliq tilim uchun qalliqlarimga qalliq tildan gapirdim. Boshqa qabul qilayotgan bu hayotga o'zlaringsizlar, qabul qilmayotgan ham o'zlaringsizlar. Faqat bu yerga mana vijdon, nomus o'rtaga qoladi, tarozida. Yoki olasizlar vijdon, nomusni qo'llaringga bugundan turasizlar, yo bo'lmasa bir tomoni benomuslik va o'sha benomuslikka 7000 6000 somon uchun o'zlaringiz sotib, nomuslaringiz sotib, pulga sotilgan bo'lib yuravering boshqa. Men bundan keyin boshqa agarki shu narsaga agar og'izlaring yopilgan bo'lsa, men bundan keyin boshqa sizlarga ya'ni biron abrasheni qilmayman. Biron marta gapirmayman. Og'zimni ham ochmayman, na laqaylarimga, na xalqlarimga. Boshqa shu nima qilyapman o'zim, mana shuni davom berib ketaman, ya'ni oxiriga yetkazaman yoki shuni ketaman o'zim u tomonga, yo bo'lmasa shuni men eltib oxiriga yetkazaman. Men xalqning nomusini sotmayman. Agar shu oxiron odam dunyoga bir odam qolgan bo'lsa, o'sha men deb o'zimni o'ylab ketaveraman. Tavakkallaring Xudoga, qaysin qo'rqoq bo'lsang, o'zlaring bilasizlar, o'tiring. Muhimi shuki omon bo'ling, xalqlarim. Qarga bo'lsang omon bo'ling. Hay, Xudo yo'rlaring bo'lsin. Qon ko'raman qancha qalliqlarim bugun ovoz chiqaradi. To'g'ri keladi. Men bugun o'sha suratni, taklifnomalarni qo'yaman va ko'raman qon qaysi qallig'im o'shalarni ushlar nakazat qiladi, ya'ni o'tkazadi. Ustolchaga o'tkazib, taydan qoni gemoroyini qaraydi, qancha bo'lgan ekan gemoroyi, qancha bu gurda qilgan ekan, iroq qilgan ekanki, qalliqni chaqirsa, qalliqni qizini chaqirsa, dapros mekinim deb. Qon ko'ramiz qoni, meni qalliqlarim bu dapros qilgishdi. Bugun qalliqni nomusi dapros bo'lyapti. Qoni ko'ray qoni, meni qalliqlarim nima qiladi? Qoni nima chiqadi og'izlaridan, o she'rlar ko'ramiz. Salomat bo'ling qallig'im, omon bo'ling. Xo'p, do'stlar azizim, аз siyosat berin, hamvatanlar aziz, кадомитон ки мефаҳмидин, мефаҳмидин, кадомитон ки нафаҳмидин. Фикр кунам ҳоҷат ба тарҷума надора, барои ки мо ҳам аз сиёсат берун буд, танҳо як пайғом буд барои халқом. Шуло умедворам ки ку реаксияшона мебинем, ку чӣ мешавад. Ана дӯстои азизам, ман ӯ чира мемонам, сурата дар болои экран мемонам. Так даъватномаи хоҳарман сози дар Фейсбук ҳам мепартом, чоп мекунам. Хоҳарчаи мара имрӯз дар амният даъват кардааст. Не ки ӯ всё равно рано или поздно вақти ҷавоб гуфтан дора, барое ки қалиқ чизе нест, ки чизеро бибахшад. Ман ҳамин қаша мегӯям, халқ ҳеҷ вақт, ҳеҷ вақт дар ин дунё қарздор намемонад. Халқ ҳама вақт, бигем, ки коре мекунад, ки ӯ қарза платить кунад. Аз он ҷумла якташ аз ҳамон қалғо ман ҳастам, ки ва ман кӯшиш мекунам аз ягон тараф, аз ягон ҷиҳат, бигем, ки қарздор намонам. Ҳаракат мекунам, ки қарзора баргардонам, то ҳастам дар ин дунё. Вақте ки агар ман аз дунё гузаштам, ман боварӣ дорам, боз як қалиқи дигар рост меистад, ки мега: «Тамоми қарзи амира ман ба ӯҳда мегирам». Яъне ки ин корҳое ки шидагӣ аст, қарз гуфта мо танҳо маблаға дар назар дорем ҳама вақт. Мо барое ки бисёр маблаға дӯст медорем да, моликията дӯст медорем. Вақте ки дар мо сухани қарз омад, ки қарзи ира мегира, бига, мега ки ман мегирам. Яъне ки дар назараш фақат ҳамн қарзи пулии молия ягон ки дошта бошад. Қарз чизе ҳаст, ки қарз, ҳамаи ҳамин чиз қарз мешавад. Як одам дар ту бадӣ мекунад, ӯ қарз аст, бояд тура барбигардонӣ. Як одам барои ту хубӣ мекунад ва ӯ ҳам қарз аст, бояд ӯ хубирам, бигем, ки барбигардонӣ. Яъне қарз гуфта ман ҳамаи чира ҳамхел қабул мекунам, қарз аст. Хубиам мекардагӣ, як одам ада хубӣ кунад, ӯ барои мара қарз аст, бояд ман ӯ хубиро баргардонам. Гандагӣ мекардагиам, ӯ барои ма қарз аст ва ӯ қарза бояд ман бигардонам. Ма қарз гуфта танҳо пула дар назар надорам, мола дар назар надорам. Қарз барои ма ҳам хубӣ, ҳам гандагӣ, ҳамаш барои ма қарз аст ва ма и қарза то зиндаем мегардонам. Агар ки ман ки гардонда натонистам, ман боварӣ дорам, ки ҳаст бозам ҳамон инсоне, ки дар рагош хуни қалғи тоб хӯрдаиста, мехеза, мега: «Ман мегардонам». Ӯ ҳатман ира мегардонад, ин коре ки ӯ кардагӣ аст, ира мегардонад. Дӯстои азизом, бигем, ки инам хеле кор карда истодааст. Ва ма талаби ма аз Рамазон Раҳимзода, Саймумин Ятим ва дигар мақомдоро, аз он ҷумла ман то ин дараҷа опущенный гуфта Эмомалиро фикр намекардам, ки мисол, яъне то ин дараҷа опущенный аст Рустам ё ки дигараш, ки то, бигем, ки хонаи, яъне ки занои қалғода даст дроз мекунад. Это уже граница гузаштагӣ ҷо ҳамиҷа аст. Яъне ки ман қатъӣ то имрӯза ман дигар намуд фикр мекардам, мегуфтам, ки не, ҳеҷ вақт дар духтари қалиқ, яъне ки зани қалиқ, номуси қалиқ да хеле поведение ша намекунад, барое ки худаш дар даруни қалғо зиндагӣ аст ва характери қалғоро хуб медонад, ки вақте ки дело касаться кард дар номус, уже дигар, гуфти ҳамун гапо, қалиқда дигар фарқ надорад, ки т бачаи ки ё тат кияй, ё ҷад кияй, насли ки т дигар и чизо ҳамиҷа буд мешидагӣ, ҷош ҳамиҷа аст. Ира худшона медонанд, ҳама Эмомалиам ва дигару дигарошам ин чизоро медонанд, ки чӣ қадар қалғо барои духтарошон да як кардан калора бирида партофтагӣ ҳастанд дар ӯ кӯ пушто. Ин чиза медонад ва месть е ки, гуфти ҳамун гапо, қалиқ мегира, ира медонад, ки потомка қатӣ мерава ин месть. Ин месть дигар хеле як поколение да халос намешидагӣ аст. Яъне ки он чизе ки дигар мерава, и авлод ба авлод мерава. Ирам Эмомали Раҳмон хуб медонад, ки садсолаҳо мешава, баъзе қалғо ҳамин хел, бигем, ҳолиам, яъне авлод ба авлод омада истоданд ҳамин месть. Ва Эмомалиро ман фикр намекунам то ин дараҷа опущенный будагиша, аз он ҷумла фарзандои Эмомалира. Ё ки дар шаҳр омаден, шаҳрӣ шидем, ба фикрама местный шидагӣ ворӣ метобем, фуромӯш кардагӣ ворӣ метобем, ки қалиқ ки будагиша. Так что наву дигаре дигаре ки аз отдел ман мемонам. Ва агар ки шумо мардак бошед, Фейсбуки ман ҳаст, мессенҷери ман ҳаст. Агар аз ман ягон савол дошта бошед, метавонистем, ки дар ман бибироед. Вақте ки шумо сабаби файрод кардани хоҳари маро медонам, шумо аз тарса ин кора кардестем. Сабабиш ки хона омаданда хоҳари ман пурсидагӣ аст: «Номерота бите, ман метам, худаш занг мезанам». Шумо ки мардак шида, худотуна намедонам, амният ном карда ва ғайра ном карда. Номеротона дода наметонем. Метарсен гап задан да қатиман мерен духтарда. Не ки плохо кончится. Ман ҳамин мегӯм ки номуси қалиқ дар расидани плохо кончится. Очень даже плохо кончится. Гуфти ҳамун гапҳо ки умедворам ки ҳолиам передумать кардантон, гуфти ҳамун рӯзҳо ки вақт аст. Шояд ки гуфти ҳамун гапҳо бояд дер шиданшам мумкин аст. Ӯ ки дер шид, дигар агар ман шумо да гарантитон метам, ҳамун малайкаҳо ҳамаш агар ай осмон фуромада биёянд, дигар фоидатон намекунад, ягон грамм фоида намекунад. Он вақт после пожар хокистар мешавад. Барои ҳами, дӯстҳои азизам, ҳамватанҳои азизам, ана ин ҳозира бигем як огоҳнома буд, як огоҳӣ буд ки ба ҳамун инсонҳое ки ин кора карда истоданд. Ва ман хоҳиш мекунам ки дар ҳамун даъватноматон номери телефонтона менавиштен, номери телефони даститона хубтар мешид, не ки нанавиштаем, ягон рақам нанавиштем ва ба зур мебарем гуфтаги инсонҳо. Воқеан амоли шумо зурра надидаен ва ба зурира надидаен ки шумо дар ҳолати ҳозир нашидан ма ба зур меорам. Ва ба худо қасам аст ку, ман мегӯм, ман тамоми дунё ай зиндагӣ мегзарам, ман ҳолтона бад мекунам, ганда сахт бад мекунам, он вақт баъд поздно мешавад. Барои ҳамон, яъне ки и угрозатона бигирен, ба оча ва хоҳари хитонда бикунен, и угрозатона фуромӯш накунен, и угрозаро дар қалиқ накунен. И угрозатон ошибка аст. Хоҳиш кунен ҳозир шиданша, агар ки лозим бошад, аммо аснодша дар дасташ метен. Аснода агар аснод дода натонистен, ира дар дафтарчатон числотона навишта монен, аз он ҷумла сардори вилояти Суғд Рамазон Раҳимзода ва ғайратон. Ҳамин числара кадомид ки ҳозир масъулият дорен, кор мекунед, дар дафтарчатон ҳамин числоро навишта монед. Ӯ рӯз ай ҳаматон пурсон мешавад: кӣ файрод кард, кӣ фармон дод, барои чӣ файрод кард, сабаб чӣ буд. Ӯ рӯз аз ҳаматон пурсон мешавад. Баъд дигар ҳа ё не, дута ҷавоб метен ӯ рӯз: ҳа ё не, медонистӣ, хабар доштӣ ё не. Инами дута савол. Сеюмаш дигар чӣ мешавад? Дар уҷа полный рост дигар процедура мегзарад. Сеюмаш ӯ дигар фоидаат намекунад. Ҳамватанои азизам, ман ози акса мемонам даъватномара. Ва ҳамин қарӯз даъватнома намедоданд, хонаи мо меомаданд, акама бурдан, чандин бор латукуб кардан акама. Ман ира бигем ки ака латукуби шадид не, ну задан, ҳамуҷа як чанд бор задан. Бигем, ман ира ҳамчун як мужское поведение и мардака буд да, акам мегитай ма мардак қати мардак ягон рафтор занозанӣ, и чизоро ма отрицательно қабул мекунам, бигем ки нормально қабул мекунам, мешава и чиз, ҳеҷ гап надора. Не ки зан, это уже чересчур, хоҳар, модар, и уже дигар вопрос надорад, яъне саволу ҷавоб надорад дигар дар ин тема. Бигем ки бисёр бояд сахттар гап мезанем. Бигем, оз мемонем, ҳамаша публиковать мекунем. Ва аз ҳаматон, амо ҳукуматдоро, ман хоҳиш мекунам ки ҷавоб ира интизор ҳастам. Агар ҷавобша документальный қаноатбахш карда дода натонистен, ва ҳамин рӯза як числои сиёҳ дар номтон навишта монед. И ягон угроза нест, просто саволу ҷавоб ай ҳамин рӯз мешавад. Ин рӯза саволу ҷавобаш простой намегзарад, яъне ҳам полный full HD. Кадоме ки ҷавоб дода натонист, уже корш буд мешавад, ҷо шуда корш буд мешавад ҷавоб дода натониста. Худо нигаҳбонтон, ҳамватанои азизам. Ин поведениҳое ки ё карда истодан, ман иншоалло умедворам ки ҳамватанои ма, ҳамзабонои ма хомӯш наместанд. Саломат, сарбаланд бошед, ҳамватанои азиз. Бо шумо буд бародари шумо Қалиқбача. Барои чи ман садбораҳои гапа такрор мекунам Қалиқбача? Барое ки оле бигем ки мо на он қадар шинос ҳастем аз наздик, ё ин ки на он қадар мо рафтор дорем. Ба баъзе инсонҳо қалғоро намедонанд. Қалғо дар байни киҳо зиндагӣ мекардагӣ, аз ҳамаи инсонҳои хуб ҳастанд, не ки дар ҳолате ки чақа шидӣ, дигар бигем ки дар хубӣ, бовар кунед, дастархон кушудагӣ, дар пеши ҳар як хонаш даромадагӣ, гӯсфанд мекиштагӣ миллати қалғ аст. Неки агар ки случайно агар путать кардӣ, дар ҷои гӯсфанд хита мекиштаги инсон, иам қалиқ аст. О мегӯянд ку барои як кашинос калара биридагӣ, и қалиқ аст, ки барои як кашинос бисёр бигем ки опасный тарин аст. Хеле Эмомалӣ худаш медонад, худаш дар даруни қалғо калон шидагӣ аст. Агар случайно Рустам городской шида боша, шояд надонад, лекин Эмомалӣ хуб медонад, ки қалиқ қатибозӣ кардан кори шӯхӣ нест. Эмомалӣ Раҳмон, аз худтам интизор ҳастам, ё ки ҳамин начальнике ки ҳамира файрод кардагӣ аст, ном фамилияш ҳаст, ман сурата мемонам, немедленно ай кор ҳозир холӣ мешава. Ҳозир ҳамин рӯз ман бо следить мекунам ва омада аз хоҳари ман даъватнома рӯй кардагӣ ва ғайраҳо бахшиш мепурсен, мегӯен хато шидагӣ аст, намедонам, ягон кор шидагӣ аст. Ҳозир ай ҳама кори осон халос мешидагитон. Инами рӯз дар рӯзотон як рӯзи доғ ё сиёҳ намемондагӣ рӯз инами аст. Ҳозир аз шакадет хориҷ мешава, омада бахшиш мепурса, и даф мешава, и дуюм бори кортона такрор намекунен. Яъне занакода чақа намешен. Зан и номус бисёр вазмин аст, оқибатшам вазмини бад мешавад. Саломат бошед, ҳамватанои азизам, халқларим. Ина бёрга urayotgan rak, bu qalliqni rak. Ina bu yurayotgan qonlar, bu qalliqni qoni. Bu to'kilsa ham qalliqni qoni to'kiladi, boshqa millatni qoni emas. Salomat bo'ling. Men ham sizlardan kutib turibman, qoni biron destvalaringni ko'rsatishlaringga. O'shara ishlay to'g'onlar, boshqa boshqalar. Salomat bo'ling, qalliqlarim. Qalliqni ayiqlari, qalliqni polvonlari, qalliqni sherlari tulki bo'lmagan. Govdang mundoq bo'lib turib tulki bo'lmaganda qalliq. Salomat bo'ling.